Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, e'tiboringizga yana bir ajoyib foydali mahsulot haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Bunga ko'pchilik e'tibor bermaydi, lekin uning ichi to'la vitamin. Demak, bugun biz salat bargining foydali xususiyatlari haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Salat bargi uyqusizlik, oshqozon yarasi va soch to'kilishida foyda qiladi. Salat bargi tarkibida V, E, PP, K, A va boshqa ko'pgina foydali vitaminlar mavjud. Bu ko'katda moddalarning almashinuvini boshqaruvchi asab va qon aylanishi tizimiga ijobiy ta'sir etuvchi folik kislotasi mavjud bo'lib, ayniqsa homiladorlarga tavsiya etiladi. Aterosklerozning oldini olish, organizmdan xolesterin miqdorini chiqarish uchun salat bargini maydalab, sabzavotli sharbatlar bilan aralashtirib ichish lozim. Surunkali gastrit, oshqozon yarasi va 12 barmoqli ichak kasalliklarida har kuni taomlanishdan avval 2 osh qoshiq maydalangan salat bargidan iste'mol qiling. Qorningiz og'rib, jig'ildoningiz qaynayaptimi? Unda 50 gram salat bargi va 200 ml iliq suvni mikserda aralashtirib, kokteyl tayyorlang, so'ng oz-ozdan iching. Uyqusizlikda yangi salat bargini 1 osh qoshiq miqdorida maydalab, shisha idishga solingda 1 stakan qaynagan suv quying. Damlama soviganidan so'ng uni bir necha qavatli dokadan o'tkazib olib, bir kunda 3 marta 100 gramdan iching. Sochlar to'kilganida maydalangan salat barglari sochga niqobday surtiladi va uqalanadi. Uqalash paytida salat bargi suvini imkon qadar soch ildizlariga singdirish tavsiya etiladi. So'ng boshni polietilen bilan o'rab yarim soatga qoldiring. Quruq yuzlar uchun 2-3 katta salat barglarining ichki qismiga ozgina iltib olingan o'simlik yog'i suringda yuzingizga qo'ying. 15 daqiqadan so'ng barglarni olib tashlang va iliq suvda yuzlaringizni yuving. Suvli barglar yuzlarni tinchlantirib, oziqlantiradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan foydali maslahatimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.